Bitta savolda vahimaga tushgan odam qachon tuzaladi? Qanday qilib tuzaladi? Vahimaga tushgan odam o'zgarib tuzaladi. O'zgarish uchun nima qilish kerak? O'zgarish uchun o'sha inson ilm olish kerak. Ilm nima degan? Mana shu ilm mi? Bu ma'lumot. Ma'lumot bu. Bu ilm emas, bu ma'lumot. Informatsiya bu. Mana qarang. Mana shu kompyuter. Kompyuterda ichi to'la informatsiya. Bu hayotingiz o'zgargani emas. Bu informatsiya. Buni ham ichi to'la informatsiya. Lekin siz o'zgarishingiz uchun o'sha ma'lumot asosida boshqacha yashashingiz kerak. Ilm nima degan? Diplom deganimi, o'sish deganimi, yangi narsani bilish deganimi? Ilm yangicha qarash deganimi? Ilm yangicha munosabat deganimi? Ilm o'zgarish degan. Mana telefoningiz planshet bo'ldingiz. Qo'rqardingiz, maytta qo'rqish degan programma bor edi, uni tashladingiz. Ilm bilan tashladingiz. Ma'lumotlarni men sizga berayotgan ma'lumotlarni ishlatdingiz. Tashladingiz. Planshetga aylandingiz. Qo'rqmaydigan bo'ldingiz. Qo'rqmaydigan bo'ldingiz. Endi umuman hayotda qo'rqmaslik degan katta bir insonga aylandingiz. Masalan, avval sizga ma'lumot kelardi. Birov o'lib qopti. Siz nima qilardingiz? O'lib qopti. O'lib qopti. Qaltirash keldi. Yurib ketish keldi. O'lib qolaman keldi. Voy dod. Endi miyiz o'lyapti. Bolasi nima qiladi? O'zi qanaqa o'ldi? Qabr qanaqa ekan? Mayit qanaqa ekan? Ma'lumot beraman sizga. Siz o'zgarasiz. Qanaqa ma'lumot? Nima qilasiz aralashib? O'lsa nima bo'ladi shunda? Nima bo'ladi o'lsa? Ko'mad. Ne ko'mad? Xudoim taolo o'shani bog'sotni belgilagan. Kimdir olib boradi ko'mad. Keyin nima bo'ladi? Bilmaymizmi bular? Alloh tish. Ya'ni sizga men ma'lumot berdim, ko'ryapsizmi? Ilm berdim. Aralashmadim. Agar shuni bajarsangiz, panskatdagi bo'lmaysiz. Agar avvalgidek sizga ma'lumot keldi, yomon ma'lumot keldi, telefoningiz hatto jiringladi, bir xil telefon jiringlasa ham yuraverib ketar ekan, shunaqa panskata qilib. Men sizga aytdim. Nima qilasan? Hozir telefon jiriganda, jiringlaganda qaltirib. Nima bo'pti qaltiradi? Jiringlasa. Xo'p, birov yomon gapiribdi. Nima bo'pti shunda? Boshqacha insonga aylangin. Nima bo'pti shunga? Hozir gapiradi, eshitaman. Qo'rqmayman, e'tibor bermayman. Gapirganini miyam bilan o'ylab ko'raman, hissiyotimni qo'shib, qo'rquvni aralashtirmayman. Mana ilm bu ma'lumot emas, bu mana bu kitob emas, bu varaq emas, o'zgarish. Sizga men o'zgarish beraman. Siz o'zgarishni bajarishingiz kerak. Ana psixoterapiya. Ana vahimadan chiqish. Ana yopishqoq fikrlardan chiqish. Endi kecha bir ota bilan bola kelishdi. Men bolaga aytayapman. Mana men o'rgataman. Eplolasanmi deyapman. Yo'q deyapti. Bilmadim deyapti. Qanaqa qilib inson hayotini o'zgartira olish mumkin? Agar bilmadim desa, bilmayman desa. Ya'ni mana bu ilmni o'zgarishga aylantira olmasin. Nima aytdim, iloji yo'q, men sizlarni qabul qila olmayman. Qo'limdan kelmaydi o'zgartirib chiqarib berish vahimadan dedim. Men dori ichas. Dori ximiya qanday kiradi?
Şunday çıkıp yeter. Özgerada çıkıp yetenekin. Eğer o zizde oşa baytta içeri toğırla oğalışke küç ziyetse, oşa biraz yengelegen baytta o zizde toğırla oğalışke küç ziyetse, doğrunu adıcaz şu. Oşa baytta kan ne bu siz, oşa ne doğum etsiz, doğrunu taşı kezlenken kan ne bu siz, oşa ne doğum et uğraz. Demek, ilim, siz boşka odam gaylanışıyız. Boşka, boşka, boşka odam gaylanışıyız. Aval, polis kamıdı, bana ilim doğgenden ki polis kubu oldu. Sebabı, maşı ilim, Xitoy tilini sayot çizgi işlettiyiz. Yani uzgerdiyiz. Uşa Xitoy tilini gebrişti boşladiyiz. Tercümanlık kıldiyiz. Kim yadır ettiyiz tercüme kıbiyemem, polis kubu et. Yani siz uzgerdiyiz. Uşa Xitoy tili sizi çizde malumat bulup kap gitmedi. Hey studentler, keliyle birbirimizden Xitoyça gebrişemez. Bu uzgerşemez. Fakat bir biz bilen gaplaşıyoruz, ortada pul topuşu yok, ortada onu başka adamlarga özgarış yok. Fakat diplom. Kim diplom istirdi? Xitoy tili isten çıktı, söz görmedi. Hayat özgardı. Studentler de 30'da bu ses, 30'dan içi de 3'tası boy bulup gitti, 3'tası zor bulup gitti. 4'üncüsü vabşi, yani 5'te tili örgendi. Lekin siz halen turpsiz. Yani malumat izni, o'zgarishingiz, pulingiz, imkoniyatingiz, sog'ligingiz, bolangiz, tarbiyangiz, uyingiz, polatingiz, kechirasiz u dam, yedigon idishingiz, yana nimalaringiz o'zgarishiga ishlatmayotgan bo'lsangiz, u ilmni faqat mana shu ushlab turibsiz qattiq. Qachonki siz o'zgarishga ishlatasiz sizga berilgan ilmni Xitoy tilini hayotingizga tatbiq qilasiz, tarjima bo'lib pul topasiz, diplomingizni ishlatasiz, bunaqa qilib, boshqa odamlar orasiga, boshqa sferaga, boshqa holatga kirasiz, mana shu student bo'lib turolmaysiz. Boshqa holatga kirasiz, o'zgarasiz, sizning hayotingiz, fikringiz, sizning kiyinishingiz, sizning sotib olishingiz o'zgaradi. Vahimi ham shunaqa. Sizga berildi ma'lumot qanday qilib ishlatilish to'liq o'rgatildi. Keyin o'shani olib qaytishat ketasiz. Shunda vahimadan chiqasiz. Ilm degan ma'lumotni to'plab, kutubxonangizni to'ldirib, kompyuteringizni ichini to'ldirish emas. Endi ma'lumot to'ldirib, kutubxonani to'ldirib, men bu har xil gadjetlarni, har xil telefon, necha megabayt, planshet necha megabayt, kompyuter vabshe katta terabaytlarni to'ldirish degani 10 ta psixologga bordim. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Ma'lumot to'layapsiz, o'zgarmaysiz. 20 ta doktordan 7 yil davomida davo oldim. Kimyoni ichyapsiz, o'zgarmaysiz. İnçin turalım mı? Kaçın uzgarışıyız. Kaçın vahimeden çıkışıyız. Bugün ayetilgen. Şimdi bugün bacarın, uzgarın. Sizge kege malumattan korkmayın. Kanak kılın. Terleyin uzüstü. Ne makıptım? Diyman deyin. Dua kıldım diyman. Kutuan şeke erleşmeyim ben diyman deyin. Birinci kadem bu. İkinci kadem. Mani 10 ta vahimada psixolog maslahatlarida aytilgan ashlarni ko'ring. Kamida 40-60% yaxshi bo'lasiz. Bugun aytildimi? Bugun ko'chaga chiqing. Darvozani oching. Hech bo'lmasa 10 qadam aylanib keling. Darvozani oching, chiqing. Hech bo'lmasa ertasi kuni 20 qadam aylanib chiqing. Darvozani oching, hech bo'lmasa qo'shni uydan nari qo'tib qayting. Qadam qo'ying o'zgarishga. Endi sizga aytilgan gap chiq ko'chaga degan gapdi. Sekin-sekin bajar. Bugun ozgina bajarasiz, natija bo'ladi, o'zgarasiz. Ertaga keyin yana o'zgarasiz. Kim orqada qolib ketadi? Tushundingizmi? Oson, qiyin emas. Aga har kuni ozgina ozginadan bo'lsa ham bajarsangiz. Demin sahmet var mı? Psikiyatr, psikoterapeut mu? Nevrozlar boyunca, vahime boyunca, panik atakları boyunca mutaxassisman. Murojaat qiling.